E'tibor bering, g'olib, vaziyat yana jiddiylashayotgan bo'lsa-da, bundan to'g'ri xulosa chiqarmayotganlar ham oramizda yo'q emas. Bor gapni aytdingiz. Mana shu talablarni buzib, belgilangan me'yordan ortiq odamlar ishtirokida to'y o'tkazayotgan fuqarolarimiz hanuzgacha asl vaziyatni tushunishmayapti nazarimda. Andijonlik muxbirimiz shu kabi bir qancha to'ylarda qoida buzilish holatlari haqida lavha tayyorlagan. Keling, hozir shu lavhani birgalikda tomosha qilsak. To'y o'tkazilishi belgilangan xonadon egalari bilan ogohlantirish, profilaktik tadbirlari olib borilmoqda. Joriy yilning 1-avgust kunidan 7-sentyabr kuniga qadar Qo'rg'ontepa, Marhamat, Asaka, Jalaquduq, Shahrixon hamda Xo'jobod tumanlarida o'tkazilgan jami 11 ta to'y marosimlarida belgilangan karantin talablariga rioya etmaslik holatlari aniqlandi. 11 ta holatda fuqarolarimiz tomonidan to'y marosimlarini o'tkazishda belgilangan karantin qoidalariga amal qilmaslik holatlari aniqlandi. Shunga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asosan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib, qonuniy choralar ko'rildi. Ma'muriy javobgarlik kodeksiga asosan 20 barobardan 50 barobargacha jarima choralari qo'llash choralari belgilangan. Shu kungacha 4 ta joyda jarima chorasi qo'llanildi. Lekin aholi o'rtasida koronavirus infeksiyasi tarqalmasligi uchun biz xalqimizga tushuntirib boryapmiz. To'y marosimlar 30 kishidan ortmagan holda, oraliq ijtimoiy masofani saqlagan holda o'tkazish choralari fuqarolarga tushuntirishlar olib borilmoqda. To'y marosimlari bilan bog'liq cheklovlar albatta fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida belgilangan. Shunday ekan, kasallik batamom yo'q bo'lmagunicha qoidalarga rioya qilish har bir insonni hushyor torttirishi kerak. Zero, bir kunlik to'yni deb o'zini xatarga qo'yish yaramaydi.